Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblarim. Avvalambor men o'zimni minnatdorchilikni bildirmoqchiman. Esri va Data Plusdagi hamkorlarimizni mazkur tadbirga meni taklif etganlari uchun O'zbekistonga va bizlarni O'zbekistonlik hamkorliklarimizga minnatdorchilikni bildirmoqchiman. Shunaki ilk qabulingiz uchun bu tadbirimiz judayam bir foydadan xoli bo'lmayapti va men albatta bizlarda ham keyingi oy bizlarda Yerevanda ham texnologiyalar kuni o'tishi haqida sizlarga aytmoqchiman va o'ylaymanki bizlar buni Esri va Data Plus birgalikda o'tkazamiz. Xalqaro mana shu anjumanimizni va albatta fursatdan foydalanib sizlarni ham chaqirmoqchiman tadbirimizga va endi esa bizlar birgalikda ya'ni shahar hokimiyati bilan nimani birgalikda amalga oshirganimizdan gapirishdan oldin sizlarga umumiy tushunchani bermoqchiman. Bizlarni GeoVibe kompaniyamiz bor. Men bu kompaniyani ham ta'sischisi bo'laman, ta'sischisi ham va buni rahbari bo'laman va bizlar albatta barcha geografiya axborot tizimlari bilan shug'ullanamiz. Bizlar nafaqat Armaniston, balki xorijiy bozorda ham ishlaymiz va bizlar Easy Partner Network'ning tilla partnyori bo'lamiz va bizlar hamkorlarimizga ham davlat xizmatlariga ham xalqaro tashkilotlarga o'zimizning xizmatlarimizni ko'rsatamiz va bizlar aynan oliy o'quv yurtlari bilan birgalikda ishlab kelganimizdan g'oyat xursandmiz. Nimagaki bu bizlarga aynan geografik axborot tizimlarini aynan qandaydir bir alohidagi ilm sifatida ko'rganimizdan g'oyat xursandmiz. Bu yoshlarimiz uchun bir yangi kasb deb bilamiz va albatta bizlar bu sohada ishlab kelmoqdamiz va albatta bizlar yangi bir chiroyli qisqa taqdimotni sizlarga tayyorladik e'tiboringizga. Va keyin esa bizlar mana shu shahar hokimligi bilan birgalikda nima ustida ishlashimizni sizlarga ko'rsataman. Aytganimdek bizlar keng qamrovli ishlarni amalga oshiryapmiz. Ya'ni bu mana shu raqamlashtirilgan ma'lumotlar bu yerda ko'rsatilgan. Ya'ni bu yerda ko'pgina ma'lumotlar bazasidan olingan. Yerevan shahrining hokimligida berilgan ma'lumotlar bu kadastr qatlamlari va transport formatlari bularni hammasini bizlar bitta yagona ma'lumotlar qismiga kiritganmiz. Bizlar Argis Enterprise deymiz va buni bizlar tizimlarning tizimi sifatida ishlaymiz va bu darhaqiqat tizimlarning tizimi amaliyotda ham, ya'ni bizlar barcha tizimlarni hokimiyatdagi tizimlarni integratsiyadan o'tkazganmiz va aynan u tizimlar barcha tizimlardan buyumlar interneti sifatida foydalanyapti. Bu albatta integratsiya haqida men gapiradigan bo'lsak, mazkur integratsiya aynan hamkorimizdan kelgan integratsiya ma'lumotlari bu aynan havo ifloslanish sensorlarini integratsiya qilib, ya'ni bu yerda bizlarga ma'lumotlarni ya'ni real vaqtda bizga uzatib shaharda hozir mana shu qanday havo ifloslanish borasida qanday holat hukmronlik surishni ko'rsatib beradi. Ya'ni bizlarni hokimiyatimizda hozir mana mazkur ma'lumotlarni shaharda qurilish ma'lumotlari bilan birgalikda buni integratsiya qiladi va qurilish jarayoni qanday qilib qurilish ishlariga ta'sir etishini ko'rsatmoqda. Bu yerda o'zingiz ko'ryapsiz, asosiy tranzit qismlari ham ko'rsatilgan va bundan tashqari yirik ishlarni aynan Data Discovery yo'nalishida amalga oshiryapmiz. Bizlarda nafaqat Yerevan shahrida, balki bizlarda Armeniyaning Gumri va Vamador shaharlarida ham yirik portallarimiz mavjud va mana Gumri shahri misolida bizlar buni ko'rsatyapmiz. Ya'ni bizlar jarayonni shunday rivojlantirdikki, bu bizlarga aynan xodimlarimiz ma'lumotlar bilan, ya'ni ularda mavjud ma'lumotlar bilan ishlashga imkoniyat beryapmiz. Xuddi shu kadastr bo'ladimi, ya'ni suv resurslarini boshqarish bo'ladimi va bundan tashqari chiqindilarni boshqarish bilan bog'liq servislar bilan ham ishladik.
va bundan tashqari bizlar qishloq xo'jaligiga ham alohida urg'u berib kelmoqdamiz. Yana bir muhim narsa, bizlar amerikalik hamkorlarimiz bilan buni amalga oshirdik. Hozir bizlar ular bo'lmasada bozorimizda, lekin loyiha mavjud-ku, to'g'rimi? Va loyiha judayam bir samarali tarzda faoliyat yuritmoqda, uzr. Va bizlar qishloq xo'jaligi jarayonlarini ustida ham birgalikda iqtisodiyot vazirligi bilan ishlab kelmoqdamiz. U yerda ham bizlarda Argis Enterprise tizimi o'rnatilgan. Bizlarga xodimlarimiz, ya'ni hamkorlarimizni xodimlari bizlarga yordam berishyapti. Qanday qilib bu ish berishni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu yerda bizlar SRV 1, 2, 3 dan foydalanib kelmoqdalar. Ya'ni bu yerda xodimlar o'zlari ham ma'lumotlarni yaratishadi va keyin bizlarga bu ma'lumotlarni jarayonlarimizda foydalanishga yordam beryapti va bu hozir judayam bir oson va judayam bir keng tarqalgan amaliyotga aylandi. Bizlar ko'pgina ma'lumotlarni aynan kommunikatsiyalarga beryapmiz. Mana Yerevanning shahar hokimligining geoportalida bizlarda ya'ni faol fuqarolar qismi ham mavjud va bu yerda hokimiyat aynan aholi bilan bevosita aloqaga chiqadi, ya'ni uyali aloqa ilovalari orqali, va ular hokimiyatga barcha aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarni aytishadi, uzatishadi. Keyin esa bizlar turli kanallarga tayangan, turli mana shu qatlamlarga tayangan holda mana shu qayta aloqani olamiz. Ya'ni bizlar mana shu Argizdan mazkur tizim ustida ishlash uchun foydalanamiz. Ya'ni bu bizlarga to'liq auditni o'tkazishga yordam beradi va hozir mana shu qism aynan shahar tizimini aynan rejalashtirish uchun bizlar bundan foydalanamiz. Bizlar buyumlar internetidan foydalanamiz va bizlar buni joriy etdik. Bu hozir juda ham yaxshi ishlayapti va bundan tashqari bizlar Argiz jarayondan foydalanyapmiz. Ya'ni bu yerdagi editdagi qator mana shu mana birgalikda, ya'ni BMTni taraqqiyot dasturi bilan bizlar o'z ingliz tilida bu resilience, ya'ni barqarorlik deyiladi. Buni sog'liqni saqlashda ham, ya'ni qator yo'nalishlarda bizlar foydalanyapmiz va bizlar bu yerda aynan tezkor yordamni bizlar ko'rsatyapmiz va albatta mana shu xizmatlarni ham bizlar ketkazamiz va bu judayam bir yaxshi mana shu shikoyatlar atlasini va kasalliklar atlaslarini bizlarga yordam beradi joyiga qo'yishga. Va mana sizlarga keltirilgan mana qisqacha mana ma'lumotlar berildi. Mana bizlar hozir endi mana geoportalga o'tadigan bo'lsak, ma'lumotimizda sizlarga yana bir qiziqarli ma'lumotlarni ko'rsatmoqchiman, e'tiboringizga havola etmoqchiman. Va bu yerda mana hozir chiqindilarga ishlov berish ma'lumotlarini ko'ryapsiz va eng asosiysi mana hozir mana yirik harflarda keltirilgani, bu har bitta mana chiqindilar hozir raqamlashtirilgan, ya'ni chiqindilar saqlanuvchi mana qutilar va bularni har bittasini IDlari mavjud va shunday qilib bizlar barcha ma'lumotlar keltiriladi. Qayerda mana shu chiqindilar olindimi yoki yo'qmi, qachon olingan yoki qachon olinadi mana shu chiqindi qutisidan. Ya'ni bir xillarda, ya'ni chiqindilarni olib ketish bu uzoqqa qolib ketmasligini bizlar ta'minlaymiz. Ya'ni bu yerda barcha ma'lumotlar mavjud. Ya'ni bu judayam bir ijobiy siljilish desam bo'ladi. Ya'ni bu yerda ko'pgina ko'rsatkichlar o'z aksini topgan ma'lumotlar, mana o'zingiz ko'ryapsiz, bu yerda umumiy ma'lumotlar berilyapti. Ya'ni nima tozalandi, nima tozalanmadi. Ya'ni o'zingiz ko'ryapsiz, hozir bugun mana 11 mingtadan 9 mingtasi hozir tozalangan degan ma'noni anglatyapti. Va marhamat.
Yana bizlarda yana bir ma'lumotlarimiz bor, ya'ni mashinalarni IDlari, vaqtlari bor, ya'ni har bittasini bizlar foydalanyapmiz bundan. Va bu Argis Enterprise'ga yaqinda kiritilgan modul va bu judayam bir yaxshi bir dastur deb o'ylayman. Va bular aynan sensorlar, bular ham interfaol sensorlar va bu atrof muhit ifloslanishi sensorlari, bu yerga ma'lumotlar aynan hammasi darhol kelib tushadi. Ya'ni mana qizil ko'rsatkich bu aynan xavfsizlik ko'rsatkichi. Va qachon kelgan mashina axlat chiqindilarni olib ketishgan va yana bir muhim ko'rsatkichni aytmoqchiman. Mana bu narsa, mana bunisi bu Argis Enterprise'ni raqamlashtirish, ya'ni bu yerda hokimlik aniqladi. Ya'ni qaysi ko'rsatkichlar, qaysi tashkilotlar nimaga to'lanishi kerak bo'ladi, ya'ni aksiz soliqlari bo'ladimi, ya'ni bu hammasi har xil turlicha ko'rsatkichlar bilan belgilab berilgan. Ya'ni bu yerda ya'ni qator departamentlar ni hammasini bizlar hozir tahlil qilyapmiz. Va albatta buni hamma sarmoyalarni tez qaytarishdi. Ya'ni mana shu tijoratlashtirish bu judayam muhim bir ko'rsatkich va bunga bizlarni navbatdagi qadamimizni ham yo'lga qo'ysa bo'ladi. Va ya'ni bizlarni 3D modelimiz ham o'zgarmadi. Va bu yerda ya'ni ma'lumotlar bor. Va ya'ni hammasini siz ko'rishingiz mumkin bo'ladi, qayerda qurilish ishlari ketishi ketmasligini. Bu judayam bir yaxshi ish beradigan yo'nalish. Va albatta bu loyiha yaxshi baholanganidan ham bizlar g'oyat xursandmiz. Biz Yerevan shahrining hokimligi bilan buni olganimizdan g'oyat xursandmiz. Va bundan tashqari bizlarni ishimizni, ya'ni bu yaxshi sifatini belgisi deb o'ylayman. Va albatta bizni ishimizni ham yaxshigina bir reklama belgisi deyman. Va bizlar birgalikda mana shu ishimizni bajarishga muvaffaq bo'lishimizga GIS texnologiyalarini joriy etish ancha muncha vaqtimizni oldi deyman. Buni aynan bizlar judayam bir yaxshi ishimizni talab etdi. Va bundan tashqari endi darhaqiqat gapiradigan bo'lsak, hamma ham buni bilmaydi va hech kim buni bilishga bir majburiyatni ham o'z zimmasiga olmagan, to'g'rimi, bu bilimlarni to'plashga. Ya'ni endi bizlarni o'zimizni shaxsiy tajribamizdan kelib chiqqan holda aytmoqchimanki, bizlar ham mana shu jarayonlarni, ya'ni mana shu yaratishimiz kerak bo'ladi talabni. Talab nimaga? Nimagaki bu judayam kerak bizlarga, ya'ni nima kerakki, bu judayam endi qo'shimcha ma'lumotda bizlarga ya'ni nima bu yaxshi, nimaga bu yomonligini, ya'ni bularni kamchilik va afzalliklarini ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Raqamlashtirish borasida, ya'ni ham maqbullashtirish borasida, modellashtirish borasida va hokazo. Qarorlarni qabul qilish borasida bu hammasi judayam aniqroq bo'ladi. Ya'ni men aytmoqchimanki, mana mazkur texnologiyalar, ya'ni Esri texnologiyalar bizlarga bu ya'ni bir necha yil mobaynida shu tariqa saqlanib qolishini bizlar aytmoqchimiz. Va bundan tashqari bu yerda qandaydir muammolar ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bizlar ishlaganimizda
nimani bizlar bajarmoqchimiz, qaysi ishga bizlar kirishmoqchimiz, ya'ni bizlarda hamma ishni bir vaqtni o'zida amalga oshirmoqchi bo'lamiz. Bu yaxshi, albatta yaxshi intilish. Hamma buni xohlaydi. Kim bilsin, ya'ni lekin bu narsani amalga oshirmaslik imkoniyati bormi? Bu ikkinchi narsa. Ya'ni bizlar hamkorlarimiz bilan uzoq muddatda ishlaydigan bo'lsak, e, hammamiz birgalikda bosib o'tishimiz kerak bo'lgan yo'l deb ularga tushuntirib aytamiz. Nimagaki shunday tashkilotlar borki, u yerda na infratuzilma bor, faqatgina GIS, umuman tushuncha yo'q. GISda ishlaydigan infratuzilma yo'q. Ya'ni binoni siz qurayotganda siz qanaqa qilib, sizlarga qanday chizma kerak bo'ladi, tarh kerak bo'ladi, keyin esa reja tuziladi, keyin loyihalashtiriladi va hokazo. Mana hamkasblarimiz doim ham mana shu gaplarni eshitadi, tushunadi va bizlar ham mana buni aytmasak bo'lmaydi. Ya'ni bu judayam bir uzoq muddatli bosilib o'tiladigan yo'l demoqchiman va bundan tashqari bizlar mana xususiy kompaniyalar bilan ishlaymiz. Mana Yerevan shahrida mana suv ta'minoti kompaniyasi bilan va bizlar mana o'zimizni konsepsiyani isbot yo'lini ham ustida ishlaymiz. Albatta o'zimizni bunga o'zimizni mablag'larimizni ixtiyoriy ravishda tikamiz. Hech qanday foydani olishdan ko'zlamaymiz. Ya'ni hamkorlarimizga bir narsani berishdan oldin bizlar hamkorlarimizga ko'rsatishimiz kerak. Bu narsa ish beradimi yoki yo'qmi? U narsa ko'zlagan maqsad aynan bizlarni mahsulotimizdan yordamida qo'ndiriladimi yoki yo'qmi? Buni bizlar ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Va men sizlarga yana bir aytib o'tgan qismi, bizlarni ishimizni bir muhim qismi bu oliy o'quv yurtlari bilan ishlash, ya'ni oliy o'quv yurtlari, texnikumlar, kollejlar bilan ishlash. Bu bizlarni yosh avlodlarimizga kiritayotgan sarmoya va bizlar natijalarni ko'ryapmiz bu sarmoyalarimizni. Va biz o'zimiz uchun emas, aynan kelajagimizni yaratish uchun va kelajak avlodlarimizni salohiyatini oshirish uchun bizlar bajarayotgan ish bo'ladi. O'ylaymanki, aytmoqchi bo'lgan gaplarim shundan iborat. Marhamat, muhokama qilmoqchi bo'lgan masalalar bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringizlar.